Assalomu alaykum. Ayni paytda biz Qarshi shahridamiz. Qarshi shahriga tashrif buyurishimizga Yoshlar telekanaliga bo'lgan murojaat sabab bo'ldi. Yoshlar telekanaliga murojaat qilgan inson Qarshi shahridagi qurilish kasb-hunar kolleji yotoqxonasida yashovchi 28 yoshli Dilbar Rajabova. Dilbar Rajabovaning hayotidagi qanday o'zgarishlar, qanday muammolar aynan uni poytaxtga borib, Yoshlar telekanaliga murojaat qilishiga sabab bo'ldi. Biz bu masalalarni birgalikda o'rganamiz. Dilbar Rajabovaning bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, u ayni paytda Qarshi shahridagi viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida farrosh sifatida mehnat qiladi. Mehribonlik uyida tarbiyalangan bolalarga uy-joy bilan ta'minlansin degan 148-chi qaroriga asosan bizga uy-joy berilgandi. Qayerdan bergan? Qashqadaryo viloyatini Qarshi shahridan bergan. Aynan qaysi manzildan bergan? Jayxon ko'chadan bergandi. Necha xonali? Bir xonali don bergandi. Keyin ana beramiz, mana beramiz deb yurishdi. Men nimaga uy joydan darak bo'lmayapti deb hokimiyatlarga chiqdim, yuqori tashkilotlarga chiqdim. Hech qanday foydasi bo'lmadi-da. O'zimni uyimni o'zimga pullashyapti. Bankka to'lov qiling, u qiling, bu qiling deb ana qilishyapti. Mana siz hozir aytyapsiz, berishgandi deyapsiz-da, berishganmidi, beramiz deb aytishganmidi? Beramiz, qurilyapti. Beramiz deyishgandi. I o'sha uy joyda olib borib ko'rsatishgandi. Mana shu sani uy joying bo'ladi, hozir qurilishda deyishgandi. Uy bitta. Bitgandan keyin o'zi boshqa kishi yashayapti. Sizga nima deb aytishdi? Sani dedi, mana bu qurilish kollejini yotoqxonasiga yashab turasan dedi. Yashab turganingdan keyin senga kam ta'minlanganlarga beriladigan uy joydan beriladi dedi. Keyin hali bunaqa bankka to'lov u bu yo'q edi. Keyin pashta orada 3 oymi, 2 oymi o'tdi-da, shu Jamshid Fozilov menga kam ta'minlanganlarga beriladigan arzon uy joylardan senga berildi. 5-chi navbatda turibsan. Bankka to'lovini to'lab 5 kun senga muhlat dedi. Keyin aytdim, o'zi 200 ming oylik olsam, qayerdan bankka to'lov qilaman? U oyligimni produktamga ishlatayman, dori darmonimga ishlatayman deb ariza bilan bordim. Shahar hokimi, Qarshi shahar hokimi Jamshid Fozilovga. Borganimdan keyin u kishi aytdiki, "Sen Qarshi shahrida propiskada turmaganliging sababli dedi. Senga bu Qarshidan uy-joy berilmaydi" dedi. Taq qabulidan chiqarib yubordi. Sizning propiskangiz qayerda? Nima uchun Qarshida emas? Qarshida emasligi bundan 3 yil oldin mani pasportimni amal qilish muddati o'tib ketgan edi. Kitob tumanini pasport stol boshlig'i mani sharoitimni o'rganib chiqib, mehribonlik uyida tarbiyalanganligimni aniqlab, mana bursum davlat boji oldin 75 ming so'm edi. 75 mingdan olmasdan shunday bepul pasport, yangi pasport olib berib, propiskamni Kitob tumanidagi sil kasalliklar sanatoriyasiga qo'ydi-da. Qo'yib menga yangi pasport olib berdi. Yashash manzilingdan borib so'radi dedi. Yashash manzilim u sil kasalliklar sanatoriyasi bo'lsa, qanday qilib ular menga uy joyini ta'minlab bera oladi? Hozir men u yoqda yashamayman-ku, faqat propiskada borman. Viloyat hokimining qabuliga kirdingizmi? Balkim ular yordam berar. Kirganman. Kirgandim, u kishi ham propiskan kitobda. Kitobdagilar hal qilsin, Kitob tumanini hokimi hal qilsin dedi. Siz balkim Kitob tumani hokimligiga murojaat qilib ko'rmadingizmi? Kitob tuman hokimligiga ana qilsam, sen faqat sanatoriyani propiskasida turibsan. U degani kitobda yashayapti degani emas-ku. Ish joying Qarshi shahrida bo'lsa, ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bo'lsa, vaqtincha bo'lsa ham Qarshi shahar qurilish kollejining yotoqxonasida turibsan deydi. Qurilish kollej yotoqxonasidan ham o'tgan yili chiqaramiz deb tugun tovoq va tugunlarimni, kiyimlarimni obshijitadan chiqarib qo'yishgandi. Chiqib ket. Men bizni talaba qo'yamiz deb kollej direktori talaba qo'yaman dedi. Kiyimni prokuraturalarga borib ariza tashadim. Siz boravering dedi. Lekin natija yo'q. Mana siz qiz bolasiz-da, balkim xotin-qizlar qo'mitasiga murojaat qilib ko'rmadingizmi?
Xotin-qizlar qo'mitasiga ko'p murojaat qildim. Yordam beringizlar, mana kasallanib qoldim, insult bo'lganimda ham yordam puli so'raganman. Keyin shahar xotin-qizlar qo'mitasining raisasi hozir boshqa anovga bo'limga o'tganlar. Propiskang bu yerdan emas. Sen dadar hisoblanasan dedi. Dilbar Rajabova chaqaloqligidan to voyaga yetguniga qadar mehribonlik uyida tarbiyalanadi. Undan keyingi hayoti haqida esa Dilbarning o'zidan eshitamiz. 2008-yilda men Shahrisabz oziq-ovqat va maishiy xizmat ko'rsatish kasb-hunar kollejida o'qidim 3 yil. Turizm yo'nalishi bo'yicha o'qidim. Keyin to menga ish topilguncha meni bandligimni ta'minlaguncha Shahrisabz oziq-ovqat kollejining yotoqxonasida yashab turdim. Keyin ish bilan ta'minlandim. Yakkabog' tumanida qariyalar uyida ishladim. Birinchi kirganim oshxona bo'lim bekasi bo'lib ishga kirdim. Keyin asosda o'zimni ko'rsatib, yaxshi ishlaganligim sababli asosda zavqoz bo'la boshladim. Saxovat uyida ishlayotgan paytingizda kim sizni Qarshi shahriga chaqirdi? Qashqadaryo viloyat hokimi chaqirib, mana senga hujjat dedi. Mana shu qarorga asosan dedi, sizlarga uy joy beray ekan dedi. Uy joy beriladi dedi. U 2016-yil bitadi dedi. Xonadonlardan bittasini senga beramiz dedi. Xo'p, mayli dedim. Ungacha men nima qilay desam, shu Qarshi shahrida yashab turasan, biror bir joy topib beramiz ungacha dedi. Lekin dekabrda kelgan bo'lsam, 2015-yil dekabrda kelgan bo'lsam, dekabr, yanvar, fevralgacha men hali 12da, hali 12da mana podvallarda, tunnellarda tayida yotib qola boshladim. Keyin majbur bo'ldim prezident divoniga borishga. Ko'p o'tmay arizaga javob keldi. Viloyat hokimligidan, shahar hokimligidan keldi. Unda ham natija bo'lavermadi. Yildim, yugurdim, shu obshijitaga joylashtirishga harakat qilishdi. U ham bandlikka ko'maklashish markazini boshlig'i Dilshod aka Uzoqov degan odam bilan Xolmat aka degan yurist aka meni mana shu obshijitaga joylashtirdi. Va mana shu oblastniy bolnitsa ko'p tarmoqli tibbiyot markaziga ma'muriy xo'jalik bo'limiga ishchi lavozimiga yarim stavkali ishga joylab qo'yishdi. Mana 2016-yilning 12-apreldan boshlab hozirga qadar ishlab kelyapman. Prezident qaroriga asosan umuman mamlakatimizda mehribonlik uyini bitiruvchilarni agar ular haqiqatda chin yetim bo'lsagina uy bilan ta'minlash belgilangan. Sizning chin yetimligingiz tasdiqlanganmi? Ha, tasdiqlangan. Tasdiqlanganining sababi menga o'tgan yili shahar hokimi ota-onang topildi dedi. Senga uy-joy berilmaydi, ota-onang topildi dedi. Keyin o'sha ota-onani dinka qilishdi, dinkadan ular meni ota-onam bo'lib chiqishmadi. Prokuraturaga berdim. Nima sababdan bular meni ota-onasiman deb kelyapti? Meni ota-onam yo'q-ku. Ona chaqaloqligimda shu mehribonlik uyiga tug'ib tashab ketgan bo'lsa. Ta'kidlash kerakki, Dilbar Rajabova bir nechta jiddiy xastaliklarni, shuningdek bosh miya bilan bog'liq jarrohlik amaliyotini boshdan kechirgan. Dilbar Rajabovaning yashash sharoiti bilan tanishamiz. U Qarshi qurilish kasb-hunar kolleji yotoqxonasida yashar ekan. Mana hozir mana shu yotoqxonada yashayman. Mana bu mening xonam. Hozirda svet o'chganligi sababli xonamda chiroq yo'q. Mana bu yoqda kirlarimni yuvaman, yuvinaman. Mana bu yog'i esa yotadigan joyim. Mana bu yoqda ovqat qilaman. Derazani yopganim sababi deraza singan. Tokda ham problema bor mana. Buni olib tashlasa unaqa bo'ladi. Yoqda svet bo'lganda ovqat qilib olaman. Bo'lmasa mana shunday yaxtak bo'lib qoladi. Atablina ishlamaydi. Mana shunday sharoitda yashayman. Dilbar shunday sharoitda qariyb 3 yil yashadi. Bu vaqt davomida murojaat qilmagan tashkiloti, idorasi qolmadi. Buni unga jo'natilgan javob xatlaridan ham bilish mumkin. Rasmiy javob xatlarining aksariyatini Qarshi shahar hokimi va hokimligi nomidan kelganligidan Dilbar Rajabova ko'proq mazkur mahalliy hokimlikka murojaat qilganini va bu murojaatlar shuncha vaqtdan buyon chuqurroq o'rganilmaganligini anglash mumkin.
Nima uchun bunday e'tiborsizlikka yo'l qo'yildi? Biz bu savolga javobni sal keyin qidiramiz. Birinchi navbatda esa Dilbarga yashash uchun joy va propiska masalasini hal etishga e'tibor qaratamiz. Assalomu alaykum. Men Yoshlar telekanali muharriri Zilola Rasulovaman. Opajon, siz bilan tanishib olsam. Qarshi shahar hokim o'rinbosari, Xotin-qizlar qo'mitasining raisi Rayhona Shomomatovna Sherova. Rayhon opa, mana shu qizni taniyapsizmi? Uzr, yo'q, tanimadim. Bu qiz Dilbar Rajabova. Bir minut. Dilbar, siz tanishmi? Yo'q. Kelmagansiz-a opaning qabullariga? Bu kishi yaqinda bo'lgan bizlarga kerak. Orasida Toshivani qabullarida ko'p bo'lgan. Avvalgi Xotin-qizlar qo'mitasi raisi. Hujjatlari bilan tanishaylik. Keyin shu masalani yechimi to'g'risida alohida sizga javob yo'llaymiz. Biz bu masalani mana birinchi marta murojaat qilyapti bu qiz. Biz shu mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari uchun 30 xonali hurmatli prezidentimiz tomonidan Nasaf ko'chasida uy-joy tayyorlangan, o'sha yerda shu mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari o'sha yerda yashab kelyapti. Siz aytgan bir xonali hamma sharoitlari bor uy-joy. Hozir bizda aytganimiz shuni hujjatlarni rasmiylashtirib, bu bir kun, ikki kun vaqt oladigan hujjatlarni o'rganamiz. Siz bilan birgalikda o'sha mehribonlik uylarida tarbiyalanib chiqqanlar nima bo'lgan? Ular ko'chada qolib ketmagan. Bugungi kunda mana shu bolalar uyini tarbiyalangan, bolalar uyini bitiruvchilari uchun Qarshi shahrida uy bormi? 30 xonali, 33 xonali uy mavjud. Bo'shi bormi birorta? Hozir borib buni ro'yxatini ko'ramiz. Agar bo'sh xona bo'ladigan bo'lsa, Dilbarni joylashtirishga harakat qilamiz. Demak, kirdik o'sha masala bilan shug'ullanaylik. Mana, yaxshi. Marhamat. Hozir vaqtincha san bu yoqqa nima qilib turamiz. Keyin uy-joy quriladi. O'sha xotin-qizlar aytildiki, 40 o'rinli kvartirani qilinadi. O'shandan keyin buni ishga joylashtirib, sekin-sekin o'zini o'sha uyga bir xonali uyga ko'chirib, keyin to'lamiz. Lekin hozirgi yashash uchun imkoniyat yaratib beramiz. Bu yerga ham hujjatlar rasmiylashtirish kerak. Xuddi shunday. Chunki ro'yxatda turish kerak. Izlagan imkon topadi deyishadi. Mana shahar hokimligi mutasaddilari imkon izlashdi va topishdi. Orderi bor uylar yo'qmi aynan mehribonlik uyidan bitiruvchilari uchun-da? Bo'lishi kerak-ku zaxiradagi uylar. Yo'q, zaxiradagi uylar Dilbarga o'xshagan qancha-qancha ayollarimizga, oilali, bolali ayollarimizga o'sha keyingi pul to'lon to'layolmayotgan, shu bugun ko'chaga qolib ketgan ayollarimizni o'sha uyga joylashtirib kelyapti. Agar mabodo orderli uy bo'ladigan bo'lsa, mana o'zimga kelib uchraganida balki, xudo xohlasa, Dilbar qizimizni o'zimizni nomimizga olib joylashtiramiz. Sizga qaysi sharoit qayer qulay bo'lsa, o'zingiz tanlab olasiz, maylimi? Qanday sharoit bor? Issiqlik hammasi tindirishanda, mana ichkarida hamma narsa joylashganda. Hamma sharoiti bor. Sizga ma'qulmi? Boshqa xonalardan ko'ring, tanlab oling. O'zingizning bemalol ovqat pishirib, xohlagandek yashashingiz mumkin. Mana televizori ham bor ekan, dazmollari ham bor ekan. Mana oshxonalari bor. Mana ovqat qilishga ham qulay ekan. Xolodilnik ham bor ekan. Hamma narsa qulay. Nima deysiz, Dilbar? Ma'qulmi? Ma'qul. Yoqtimi? Endi bo'lmasa hujjatlarni rasmiylashtiramizmi? Hozir do'stlar, demak, biz hozir Dilbar bilan Kitob tumaniga boramiz. Pasportini o'sha hisobdan chiqarib turib, o'sha yashash manzilidan bu yerga olib kelib qo'yamiz, shundaymi? Demak, bu yerda ozgina rasmiylashtirish tartibi bo'ldi, ro'yxatga olindi. Dilbar, biz Kitobga boramiz, sizni ro'yxatdan chiqarib qaytamiz.
Navbatdagi masala Dilbar Rajabovaning propiskasini Kitob tumanidan chiqarib, Qarshi shahriga qo'yish. Shunday ekan, biz Qarshi shahridan 120 km uzoqda joylashgan Kitob tumani sari yo'l olamiz. Mana Dilbar, tumandagi o'sha pasport stoliga ham keldik. Hozir pasportingizni olib kirib, sizni Kitob tumani ro'yxatidan chiqarib, hujjatlarni rasmiylashtirib, yana Qarshi shahriga qaytib ketamiz. Yoshlar kanali muharriri Zilola Rasulovaman, siz bilan tanishmoqchiman. Ro'ziyev Abduxalim, Kitob tuman migratsiya fuqarolik rasmiylashtirish bo'linmasi boshlig'iman. Shu qizimiz, bular 2007-yilda Kitob tumanidagi mehribonlik uyini bitirganlar. Bugungi kunda Qarshi shahrida ular yashashlari uchun joy tashkil qilinyapti. Shu bois ularni propiskalarini Kitob tumanidan chiqarish kerak. Shu masalada sizning yordamingiz kerak. Xo'p, xo'p, bajaramiz. Marhamat. Bu soha bo'yicha ishlayotgan xodimimiz bor. Hozir o'zlari tushuntirib, nima yordam bo'lsa qilarlar. Xo'sh. Assalomu alaykum. Men Ashurbek Aljoyliyevich, Kitob tuman migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmasi katta inspektori lavozimida xizmat qilaman. To'g'rini qurib boshqa topshiriq berdilar, hozir ko'rib chiqib tushuncha beraman. Qayerga chiqmoqchisiz? Qarshiga. Qarshiga uchotga chiqayotgan bo'lsangiz, yerdan uchotdan chiqayotgan mahalladan uy daftaridan uchirib kelishimiz kerak birinchi navbatda fuqaroni. Yerdan shu hozir siz sanatoriyada turadilar. Sanatoriyada. Shada uchotda. Vatkanada uchotda turibdilar-da. Vatkanada. Yerdan uchotdan chiqartirib kelib, keyin sharsabizda chiqarishimiz kerak. Shuni o'zida ham hal qilamiz, nasib. Nekilik xo'jalik daftaridan chiqartirishimiz kerak. Mahallaga sizlar xat chiqarsangiz, ular chiqarib yuboradi nazarimda. Shunday. Sotmanga o'zimizga qoladi, uchotdan chiqarish mahallaga bitta ma'lumot qilamiz. Nima uchotdan nega chiqaryapmiz falon darada? Qarshi shaharga borib, o'sha bir bet blanka beriladi, qarshi shaharga, qarshi shahar uchotga oladi. Galdagi ishimiz esa Qarshi shahriga qaytib, Dilbar Rajabovaning propiskasini shahardagi mehribonlik uyi bitiruvchilarining yotoqxonasiga qo'yish. Yaxshimisiz? Yoshlar kanali muharriri Zilola Rasulovaman, siz bilan tanishmasak. Men Qarshi shahar migratsiya fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi boshlig'i Rustam Zamira Boqulovaman. Juda ham xursandman. Dilbar Rajabova mehribonlik uylarida tarbiyalanganlar. Ularni propiskalarni Kitob tumanidan ko'chirib keldik. Hokimlik vakillari bilan bevosita hamkorlikda ularni o'sha Qarshi shahridagi Nasaf ko'chasi, nechinchi uy? 1-B. 1-B uyga ro'yxatga o'tkazishga hozir olib keldik sizlarga. Yordam beramiz. Yordam beramiz. Qarshi shahar ishlar bo'limi migratsiya fuqaro rasmiylashtirish bo'limi katta inspektori Sherzod Tursunov. Fuqaroni past ro'yxatga qo'yish va ro'yxatdan chiqarish masalalari bilan shug'ullanaman. Demak, siz hozir ularni ro'yxatga qo'yasiz. Rahmat. Dilbar, hujjatlarni topshiramiz bu masalamiz. Nasaf ko'chasi 1-B. Marhamat. Tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Qani o'tinglar. Siz bizni Qarshi shahriga propiskaga qo'yildingiz. Rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Rahmat. 3 yil davomida sarson sargardonlikdan, turli tashkilotlarning eshigini qoqishdan charchagan Dilbar Rajabova bugun shinam yashash joyiga ega bo'lganidan mamnun edi. Biz u bilan xayrlashib, ertasi kuni Toshkentga qaytmoqchi edik. Lekin Dilbarning betob bo'lib qolganini eshitib, hokimiyat mutasaddilari bilan birgalikda masalaga biroz chuqurroq yondashishga urindik. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarsiz. Shunday, shunday. Taniyapsizmi bu qizni? Shifokorlar Dilbarga tibbiy yordam ko'rsatganlaridan so'ng ko'rsatuvimiz qahramonining iltimosiga ko'ra shu yerning o'zida Alisher Nasimov va Orasta Toshova bilan suhbatlashadigan bo'ldik. Suhbat davomida Dilbar Rajabova shifokorlar nazoratida bo'ldi. Shu qizni taniyapsizmi? Bu qizimiz men 17-yil mart oyini 20-chi sanasidan shu hokimiyatda o'rinbosar sifatida faoliyatini boshlaganimda o'sha dastlab menga kelib uy-joy masalasida murojaat qilganda, o'shanda suhbat o'tkazganmiz. Suhbat jarayonida menga shu topdim ota-onamni deganda, o'shanda ular boshqa bo'lib chiqdi, men shuni orqasidan kasallik orttirdim deb o'zi haqida hikoya qilganda, qizimni shu adashmasam kitob Mehribonlik uyida tarbiyalangan. Yoshi 28 yoshda. Shu sababli men bu qizimizni uy-joy qurilish bo'limiga, mana shu uy-joy masalasi bo'yicha murojaatlarni qabul qilishadi deb o'sha uy-joy bo'limiga yo'naltirgan edim. Siz hokimning o'rinbosarisiz. Mamlakatimizdagi mavjud qonunchilikka ko'ra, mehribonlik uylarini bitirgan yoshlarga shaharlardan shu ko'p qavatli uylardan bir xonali uylar ajratilishi, davlat tomonidan ajratilishini bilasizmi? Hozirgi shu mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari akademik litsey va kasb hunar kollejlarini tamomlashgandan keyin bularga ma'lum miqdordagi pul mablag'lari beriladi. Mana shu mablag'lar evasiga hozir yurtimizda quriladigan arzonlashtirilgan uy joylarga to'lov qilib, bular mana shu uy joylarga egalik qilishini bilaman. Demak, siz mamlakatimizdagi ayni bu masaladagi qonun hujjatlari bilan to'liq tanishmagan ekansiz. Boshqa shaharlarda xuddi shunday tizim joriy qilingan. Mehribonlik uyini bitirgan yoshlarga o'sha kollejni tamomlagandan keyin bir xonali uylar davlat tomonidan bepul ajratiladi. Bu barcha mana aynan Dilbarning sinfdoshlari qaysidirlari Toshkent shahrida, qaysidirlari Qo'qon shahrida uy bilan ta'minlangan. Nima uchun bu qonun hujjatlari qarshida ishlamayapti? Bizda hozirgi kunda Cho'rtangaz mahalla fuqarolari yig'inida hududda aynan siz aytgandek mehribonlik uyidan chiqqan, keyinchalik kollejda, litseyda tugatib, hozirgi kunda ishlash uchun o'sha kollejdan yoki o'qish uchun hayotga yo'llanma olgan mana shunday fuqarolarimiz 23 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz uchun o'sha yerda yashash uchun imkoniyatlar qilingan, barcha imkoniyatlar. O'sha yerda hozirgi kunda 17 nafar mana shunday yoshlarimiz yashashadi. Mana Dilbar bir necha yillardan buyon, mana 3 yildan buyon Qarshi shahrida sarson sargardon. 2017-yil mart oyida menga murojaat qilgan deyapsiz. Undan keyin necha marta murojaat qildi? Men o'zimga shaxsan murojaat bo'lgani yo'q. Men shu xodimlarim tomonidan shu tibbiy xizmat, mani o'zim yo'nalishim bo'yicha tibbiy xizmat yordami deyishgan uchun o'sha biza Qarshi shahar tibbiyot birlashmasiga mana shu qizimizni sog'lig'ini tiklash uchun kerak bo'ladigan o'sha yordam ko'rsatish masalasida o'sha xat chiqarganmiz. Siz yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarsiz. Hokimga murojaat qiladimi, boshqa joyga murojaat qiladimi, ijrosini aynan siz tomonga yo'naltiradi. Mana Qarshi shahar hokimi, Qarshi shahar hokimligi tomonidan aynan Dilbarga murojaatlar yuzasidan qayta javob xatlari. Bularning juda ko'pchiligida mana bularda aynan sizning imzolaringiz bor. Agar xabaringiz bo'lsa, biz kecha Dilbarni o'sha siz yuqorida aytgan yotoqxonaga joylashtirdik, propiskasini ham ko'chirdik. Aslida bu bevosita sizning vazifangiz edi. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Endi u yotog'imiz men yuqorida aytib o'tdim, 23 yoshgacha bo'lgan shu mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari uchun mo'ljallanganligi uchun biza mana o'zim bilan yechiladigan masala emas, chunki bu yerda boyiga yetmaganlar komissiyasi birgalikda bu qarorga kelinadi. Bu qizimizni o'sha qonunda ko'rsatilgan o'sha 23 yoshdan yoshi yuqori bo'lganligi uchun biz o'sha yerga joylashtirish masalasiga yondasholmaganmiz. 23 yoshgacha ekan, buni ko'chaga qoldiramiz desak to'g'ri bo'ladimi? Bu qonunga to'g'ri kelmaydi. Talab shunday degan masalani qo'ysak, bu nima deydi? Inson omiliga nisbatan bir mehribonlik uyida tarbiyalangan, ota-onasi yo'q
bir qizga nisbatan bu adolatsizlik emasmi? Fikrlaringiz to'g'ri, meni o'zim ham mana shu faoliyatim davomida mehribonlik uyida direktor bo'lib ishlaganman. Bu qizimiz ham Qarshi shahridagi qurilish kasb-hunar kollejidan yotoqxonadan joy berilgan. O'sha yerda direktori umuman kollej ma'muriyati qizimizni o'sha yerda turish haqida bizga aytardi. Siz borib ko'rganmisiz u joyni? Men yotoqxonani o'zini ko'rganman, Dilbarning xonasiga kirganim yo'q. Chunki mutaxassislar mana shu arizani o'rganish jarayonida borib, mana shu direktorni o'ziga, keyin biz uy-joy bo'limiga mana xatlarga ham ko'rsatilgan murojaat qilganmiz, mana shu qizimizni sharoitini yaxshilash bo'yicha tegishli tartibda yordam berish masalasida. Tegishli tartibda yordam berish masalasiga necha yil kerak bo'ladi? Qonun asosida belgilangan tartibda bular amalga oshiriladi. Har bir murojaatga uzoqi bilan 30 kun, to'g'rimi? 30 kunga. 3 yil. 3 yillik hayot, 3 yillik darbadarlik. 3 yillik mana 3 oy mobaynida tillanchilik qilib yurgan bu qiz. Siz bevosita yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarman dedingiz. Dardlarini eshitganman dedingiz. Insoniylik jihatidan ham yordam qo'lini uzatishga harakat qilmadingizmi? Men aytdim-ku, mana 1 yil davomida o'sha bir marta murojaat qilib qizimiz kelgan, keyin menga murojaat qilib kelmagan. Bu javob xatlarini nima deb aytasiz unda? Mana mana imzom bilan chiqqan ikkita xatda ham biz o'sha uy-joy bilan bo'lgan uchun meni to'g'ri yoshlar siyosati bo'yicha o'rinbosarman, lekin uy bilan ta'minlash meni vakolatimga kirmaydi. Shuning uchun belgilangan tartibda aynan shu sohani egalariga xat yo'naltirganmiz. Uy-joy bilan buni ta'minlash masalasi, unga yordam qilish masalasi. Kechirasiz, kechirasiz. Alisher aka, uzr. Yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosar yoshlarning muammolarini hal qila olmasa, unda bu lavozim joriy etilmas edi nazarimda, to'g'rimi? Yo, to'g'ri. To'g'ri, lekin uy-joy masalasini baribir biz o'sha belgilangan tartibda qurilish bo'limi bilan birgalikda hal qilamiz. Korobkaga yozib qo'yib, gadoylik qila boshladim. Odamlarni uyiga gilam yuvardim. Ana shunday qilib kunimni ko'rdim. 15 kundan keyin seni uy-joy bilan ta'minlaymiz dedi-da ketdi shu bilan. Asosiy vaqtimiz shular bilan, mana shularni siz aytgandek dardini eshitib, shularni muammosini hal qilish bilan yechadi, to'g'ri. Men hozir bunda yoshlarimiz shaharda bitta Dilbar emas, yuqorida aytdim 17 nafar, ya'ni yoshlarimiz turishibdi. Men kutib turibman. Agar siz aytgandek o'sha qonunda mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari bir xonalik, men uni aytaman, o'sha bir xonali uy bilan ta'minlanish to'g'risidagi qonunni hali tanish emas ekanman. Uni ichiga chuqur kirib, men hammasini birinchi o'rinda shu uy-joy bilan ta'minlash masalasini birinchi o'ringa qo'yaman. Alisher Nasimov bilan suhbatimizdan so'ng sobiq xotin-qizlar qo'mitasi raisi, hozirda shahar maktabgacha ta'lim muassasalari bo'limi mudiri Orasta Toshova kirib keldi. Dilbar, sizga murojaat qilganda ichki ishlar bo'limidan odam chaqirib, buni dayda sifatida berib yuborgan ekansiz, to'g'rimi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Shunday bo'ldimi, Dilbar? Uyga anov qilgandan keyin siz bitta militsiyani chaqirtirdingiz. Mazam qochib qoldi, keyin u men pastda kutib turaman dedi. Sal o'ziga kelgandan keyin tushirasizlar dedi. Yo'q, Dilbar, yaxshilab eslagin, balki adashayotgandirsiz. Adashganim yo'q. Menga qarab aytdi-ku, "Sen pasportingni qani?" dedim. "Mana hamma hujjatlarim mana" dedim. "Seni daydi deyishyapti. To'palak qilsan bu yerda. Janjal qilibsan, so'kibsan biriktiradi" dedi. "Da, buni" dedi, "pastga tushirasizlar salgina o'ziga kelgandan keyin" dedi. "Keyin sen o'zimga kelgandan keyin shu uy-joy bo'limini boshqa bir xodimga aytdi. Asta pastga tushirib mashina bilan olib ketishdi ichki ishlar bo'limiga. Bir kun yotdim ertasi kuni ertalab. Keyin ertasi kuni qo'yib yuborishdimi? Ha, qo'yib yuborishdi, bo'ldi. Seni anovi shaxsing aniqlandi, mehribonlik uyida diddomizga qiz ekansan, o'lib chiqib ketaver dedi. Bu opaga necha marta murojaat qilgansiz, Dilbar? Ko'p marotaba, juda ko'p. Bir qizga bir xonali uyni olib beradigan darajada imkon yo'qmidi shaharda? Harakat qilganmiz, lekin uddasidan chiqa olmaganmiz. Imkoniyatini topa olmaganmiz.
Yuqoridagi ikki rahbar bilan bo'lgan suhbat bizni faqat hayratga soldi. Bir necha bor kelgan murojaatning ortidagi bir yoshning taqdiriga befarq qaraydigan hokim o'rinbosari, bir qizning dardini eshita olmagan mana bu rahbar ayolni nima deb, kim deb atashni bilmadik. Biz esa tez tibbiy yordam mashinasida Dilbar Rajabovani shifoxonaga olib ketdik. Avval ham kelganmi Dilbar bu joyga? Oldin ham keluvdilar bu kishi, ha, oldin ham bizaga bir oycha bo'ldimi, ikki oycha bo'ldimi murojaat qilib keluvdilar. Depressivni holatda, isteriya isterik trish sindrom bilan kelganlar. Nima sababdan depressiyaga tushgani aytilganmi? Endi o'zi tomonidan anamnizni surishtirganimizda yotoqxonada yashar ekan bu kishi, yotoqxonada yotgan paytida o'sha uy so'rab murojaat qilgan ekanlar. Uy egalari bu holatda kelib, o'sha hokimiyatdan kelibmi, kimdir bir erkak kishi dedi, mahalla kom dedilarmi, aniq esta olmayman, kelib ozgina kayfiyatini buzadigan gaplar aytgan bu kishiga. Shuni hisobidan depressivni holatga tushgan. Kelib yordam ko'rsatganmiz, qabul bo'limda o'zim navbatchi nevropatologni qabul qilib, o'zim davolab yaxshi holatga chiqarib yuborganman bu kishini. Demak, kasallik tarixini bilasiz, qanday kasalliklarni boshdan o'tkazganligini bilasiz. Qanday davolash choralari ko'rilsa, Dilbarning salomatligi qasr ma'noda yuqori darajada tiklanishi mumkin. Endi bu kishida qonlari ham kam, anemiya ham bo'lib turganlik birinchi navbatda. Anemiya kasalligi ham depressiya holatini chaqiradi. Uzoq muddatda yurgan anemiya ham ko'proq nevroz, nevrasteniya holatiga olib keladi. Uzoqroq muddatda ko'proq terapevtlar, shu gematologlar ham davolash kerak bu kishini, bitta nevropatolog bilan to'liq sog'ayib ketishi uchun kerak ular. Birgalikda davolash kerak. Hozirgi vaziyatida qanday holati? Hozirgi holati o'rtacha og'ir hisoblanadi. Yotqizib davolasa ham bo'ladi. Bizani klinikaga birinchi yordam ko'rsatib, o'sha statsionarni holatda viloyat bolnitsalariga, shifoxonalariga yoki poliklinika sharoitida ham muolajalarni yozib berib davolatish mumkin bu kishini. Bu kishida psixoz yo'q. Bu kishida neurologический нестабильность, то есть лабильность неврологическая, то есть kasal спокойный состояние emas. Shuning uchun shunaqa siz. Hozir ayni paytda qanaqa chora ko'rish kerak? Faqat sedatsiya. Sedatsiya qilinadi, tinchlantiruvchi, uspokoitsiya. Boshqa narsa qilinmaydi hozir. Dilbarni shifokorlar nazoratida qoldirib, shahar hokimi bilan suhbatlashishga, ushbu masala bo'yicha aniq javoblar olishga chog'landik. Biz bu kun mobaynida mashg'ul bo'lgan masala haqida xabaringiz bo'lsa kerak yoki xabaringiz yo'q? Yo'q, xabarim bor, mana o'zimizni o'rinbosarlarim, xotin-qizlar bo'yicha hammasini aytdi. Haqiqatan biz qizimizni qabul qilganmiz, tushuntirganmiz. Uy-joy masalasi xizmat ko'rsatish kollejida joylashgandi. Bu qizimizga men aytganman. Mana sizga shahar hokimligini fondida bo'ladigan bir xonalik uy yordam qilamiz. Faqat buni mulk qilib bera olmaymiz. Yo'q. Da. Orderli. Mana qanaqa kafolat? Mana shu qizimizga biz bir xonalik uyda agar mulk qilib bersak, kim kafolat beradi? Uni sotib olsa yana qayergadir murojaat bo'ladi. Shuning uchun biz yo'q qizim, mana shu mahallaga, mana shu uyni olasiz, sizga order beramiz. Foydalanuvchi sifatida elektr, gaz knichkalaringiz bo'ladi, ishga joylashtiramiz. Yo'q, menga faqat shaxsiy mulkimlik uy bo'lsa, o'shandagina roziman deb, mana shundan jahl bilan chiqib ketganlar o'sha. Uyni nima degansiz? Orderli qilib beraman deganda, yo'q, menga mulkiy qilib berasiz deganmisiz? Yo'q. Orderli qilib beraman ham degan yo'q, boshqa ham degan yo'q. Sizdan yana bitta narsa so'ramoqchimanda. Orderli uy qanaqa bo'lishi, mulkiy uy qanaqa bo'lishini bilasizmi? Ha, bilaman. U mulkiy uy o'zini shaxsiy uy bo'ladi. Orderli uy hokimiyat tomonidan qaror chiqartirilib beriladi. Xususiy deb so'ramadim. Xususiy chunki bermaydi. Sizga qaysi biri kerak bo'lgan? Qaysi birini so'ragansiz? 148-chi qarorga asosan yetim bolalarga beriladigan uy joydan berishini xohlardim. Bu masalani saldan keyin yanada oydinlashtiramiz. Qarshi shahar hokimi bilan suhbatimizni esa davom ettiramiz. Hozir ayni damda bizda shahar hokimligi fondida yo'q. Lekin hozir sudga berganmiz, 2 xonalik va 3 xonalik bo'shaydi. Mana shu 2 xonalik bo'shaganda men shu qizni o'zim joylashtirib o'zim bitta mas'ul uni qarash kerak, u sog'lig'i yaxshi emas uni. Uni obligator o'sha mas'ul kotibga berkitib qo'yamanda, albatta uni hol-ahvol so'rab yurishadi.
Ben onu kafolatlayayım, onu yazma ravişteyim bir ama. Asosiy masalamiz Dilbar Rajabovaning navbatdagi hayoti. Uning yashash manzili qanday bo'ladi endi? Qayerda yashaydi? Hozir biz kecha uni propiskasini yotoqxonaga qo'ydik. Undan keyingi yashash tarzi qanday kechadi? Birga bitta narsani aytaman. Ushbu bilan hozir yana bir suhbat qilamiz, birgalashib siz bilan. Ushiga men sizga aytgan narsani, agar nima bo'layotgan bo'lsa, biz ertaga u yotoqxonadan ham yotishlari mumkin emas. Biz ushbu hozir bir xonalik yaxshi sharoitlar bilan uy topamiz. Shuni vaqtincha to biz sudni protsessini tugagancha uy bizani fondimizdagi uy bo'lgancha o'sha uyga turadi, ijara pulini to'lamaydi. Biz o'zi topamiz shunaqa joyda. Va keyingi hayoti ham men o'ylaymanki, o'sha mahallaga joylashgan o'zini birinchi navbatda sog'lig'ini tiklatishga qaratamiz hamma urg'uni va keyinchalik o'sha mahallada joylashgan bir kichik tadbirkorlardan iltimos qilamiz, shu ish bilan ta'minlashdan ham chorasini ko'ramiz. Lekinlik ushiga bir narsani tushuntiramizki, o'sha suddan keyin ikki xonali uyni biz ushiga ajratamizda orderini beramiz. Shahar hokimligi vakillari oqshomda Dilbarning holati biroz yaxshilanganligi bois, uni shahardagi Ravoq mahalla fuqarolar yig'ini maslahatchisi Nazira Yomg'irtiyevaning xonadoniga olib kelishdi. Ushbu xonadonga bizning ortimizdan shahar hokimi Jamshid Fozilov ham kirib keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar, hol yaxshimi? Chachimizmi? Keling, o'tiring. Zilbar, qandaysan? Mazza yaxshimi? Tanidingmi meni? Ha, shahar hokimi man, ha? Keloding. Bugun mana televiziyaga ham murojaat qilganing uchun kelishdi, mana hozir gaplashib oldik. Vaqtincha mana obshta bordingki kecha gasinsiya. O'shaqa ertaga men senga bir xonalik bitta bir xonalik bitta uyni ko'rsataman. Ko'rasan, hamma sharoitlari bo'ladi. Xudo xolasa. Undan keyin men bu kishiga tushuntirdim. Mana suddan yaqinga hokimiyatda uy bo'ladi, ikki xonalik. O'shaqa senga ko'chiraman. Tushundingmi? O'shaqa doimiy yashaysan. Mendan keyin menga murojaat qil. Men telefonim, men senga qoldirib ketay. Hozir yana bu kishi bilan gaplashaylik. Kecha senga kimdir telefon qilibdi mana. Vizitga mana shu yerga telefonim yozilgan, sotgan. Nomerlari. Xo'pmi? Menga telefon qilasan, nima muammoing bo'lsa. Yana bir masalaga oydinlik kiritaylik. Sizga orderli uy kerakmidi yoki mulkiy uy kerakmidi? Men mulkiy talab qilganim yo'q, bir bitta ham. Mavjud qonun hujjatlari bo'yicha ham aynan mehribonlik uyi bitiruvchilarga orderli uylar beriladi. Siz o'zingiz aytdingiz bu masalani juda yaxshi o'rgangan ekansiz, to'g'rimi? Ha. Dilbar, men hozir berilayotgan uy ham davlatniki. U hech qachon buni sizga o'ta olmaydi u mulki. Ittingiz siz uni sota olmaysiz. U faqat yashaysiz. Qarorlarda shunday bepul berilsin degan narsa yo'q, uy bilan ta'minlansin deilgan. Mulki degan narsa meni tilimdan chiqqani yo'q. Mana bir obshchitaga joylashtirishdi. Joylashtirishdan oldingi ahvolimni men sizga aytib bersam, mana shu ayol biladi. Men podvallarda yotib, sadaqa so'rab yurdim yer qo'rg'onlarda. Keyin majbur bo'ldim, sog'lig'im yomonlashib, ahvolim og'irlashib yurgandan keyin majbur bo'ldim yuqori tashkilotlarga chiqishga. Chunki sizga ham xat yo'lladim. O'sha payt sog'lom edi. Hozir mana shunaqa holatga. Bu albatta hammamizni bizani e'tiborsizligimiz bo'lganmi, boshqa bo'lganmi, lekin haqiqatan ham yana bevosita ishlarimiz ko'p. Buni fuqarolarimiz ham muhtoj fuqarolarimiz ham ko'p. Lekin mana bitta narsa murojaatlar joylarda hal bo'layotganini mana bugun ham bitta guvohim bo'lyapmiz. Bu kishining ham kamchiliklari o'sha meni kirib kelishlari kerak edi. Yana bir marta kelsanglar, o'sha albatta men hozir bitta narsa eshiting, Dilbar. Birinchi navbatda aytgan narsamni shuncha u prezidentimizni dasturlari, prezidentimizni bizga qilib berayotgan topshiriqlari suvsiz bajarilyapti. Lekin faqat bu kishiniki mana shu masalasi qochib ketgan. Agar mana Qarshi shahardan yana birontasi agar uysiz, joysiz, ko'chada qolib ketgan yo'q. Men so'z beraman. Bu Dilbarni bu nimasi men uchun misol. Bizga ham rahbar bizga qayergadir xato qiladi rahbarlar ham yo e'tiborsizlik qilib qo'yadi. Shuncha men va'da beraman. Bu men uchun bu ham bir dars. Bu ham bir darski shu nogironlarga yoki muhtojlarga endi qaraymiz. Ko'zimiz bilan ko'rganimizdan keyin albatta yordam qilamiz hozir. Lekin bu xatoni hech qachon Qarshi shahardi hokimiyati men boshchiligimda bu takrorlamaymiz. Juda ham xursandman. Xursand joyimni cheki yo'q.
ko'p tashkilotlarga murojaat qilib, natija ololmadim. Shundan tushkunlikka tushgandim. Lekin mana yoshlar telekanali muxbirlariga, anolariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ulardan juda ham xursandman. Mana ishimni yaxshi tomonlama hal qilib berishganlari uchun ulardan mingdan ming roziman. To'g'risi, buni gap bilan so'z bilan tasvirlolmayman. Hayajonimni cheki yo'q. Ham yoshlar telekanalidan juda ham minnatdorman. Shu xursandchiligimni maylimi sizga bir quchib qo'ysam? Mayli. Yig'lamang. Dilbar, siz O'zbekistonda yashayapsiz. O'zbekistonda biror bir fuqarolar e'tibordan chetda qolmaydi. Xususan siz ham mana e'tibordan chetda qolmadingiz. Bizga murojaat qilib, mana muammoingizni qaysidir ma'noda hal bo'lishiga oz bo'lsa-da hissa qo'shgan bo'lsak, albatta biz ham o'zimizni bag'oyat mamnun his qilamiz. Mana yangi yashash joyingiz sizga qay darajada ma'qul bo'ldi? Menga yaxshi tomonlari ma'qul bo'ldi. Hamma sharoitlari bor. Endi hech qachon birovlarni uyiga qatnab bir kecha joy berib turing deb ilanmayman hech kimga. Yalinib bormayman birovlarning eshigiga. Mana yotadigan joyim o'zimni bunday o'kanda kichkinagina vatanim bor. Shundan xursandman. Ko'rsatuvimiz qahramoni Dilbar Rajabovaning muammosi Qarshi shahrida 3 yil mobaynida hal etilmagan edi. Bu muammo 3 kunda hal etildi. Demak, ko'rinib turibdiki, bu muammo u qadar chigal emas. Shunday ekan, muammolar yechimida ozgina e'tiborliroq bo'lsak, u o'z vaqtida hal etiladi. Bu albatta bizning xulosamiz. Balkim sizda xulosa boshqachadir. Omon bo'ling.